Sizlar bilan Bax va bugungi videoda verstagidan random narsalar videomizni olamiz. Uka, nosing bormi? Sizlarga boshida tushuntirib o'tdim va men bilan ukam salomlash. Hammaga salom. No, salomlashishing ham shart emasdi o'zi. Ukam salomlashishim, rahmat lekin urib uchun ancha uzoq uchdi. Yo! What? San ham inglizcha o'rganibsan-da? Da. O'zi bu hacker o'rganman inglizcha. Yo, mani ko'rib o'rganganmisan. What's up? O'zi ham negr lekin. Oppoq sap-sariq negr. Давай birga anu qilaylik. O'rta Rol kuchayamiz bo'y bolalar, narsani hech qanaqa anu topib yomon ishlar qilmaydi. Boy. Ё-моё, mana bu Nezerituvi anu. Как раз bizga ujumash ham kerak edi va o'qdan mana bu Herobrine yurgan bolalar. He he. Tindirib yuborish kerak bor. Shop-shop bobolarim degan yomg'ir tinadi. Shop shop bobolarim. Ё-моё. A few moments later. Bundan nima yasaydi? Cho'chqa kerak emasmi? Cho'chqa go'shtini qo'y. Harom u cho'chqa go'shtini biz yemaymiz. Hop, shop-shop bobolarim deganingga yomg'ir ham tinib ketdi. Bo'ldim, lekin g'ormas ekan. Chuqurlik. Aka, shaftoli bormi? Skelet bor ekan, sekin chiqaramiz bolalar bizaga. Aha. He he he. Ihihihi. Senga zo'r narsani aytaymi? Sen negrsan. Men negrman. Oppoq negrman. Oh! Battar bu. Bolalar qaranglar, qaysi jinni mana shunga uchta rang yasaydi. Ukamni go'shtlarni uxlatamiz. Ukamni chaqirib qolishdi, ungacha men go'shtlarni uxlatib turaman va ukamga prank qilamiz, qaranglar. Короче, Men negrman. ukamga prank qilmoqchi edim, kelib qoldi. Sen zo'r prank qilmoqchi Go'shtlarim eding. qani? Go'shtlaring bilmayman man nimasi lekin. Ukamni go'shtlarni uxlatamiz. O'sha tutromidi, lekin olmasang kuyib ketadi. Urug' ishlatma. Amerikaga ketyapmiz o'g'lim. Mana mana buni qo'yamiz. Короче, sizlar like bosasizlar. Mollar, mollarni bozordan topib olaman. Mol bozorga boryapsanmi sen? Sen qanaqa bola bo'lding bunaqa bir marazli qiladigan? I Yo, what's up? Man bu. No, bro. What's that? Qoch, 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 qoch. Kuyovman bolalar, kuyovman, kuyovman. Ke. Le? Zohirbek, ke, yordam ber menga. Men o'laman hozir. Tez ke, tez ke.